Demak, buni davolashimiz uchun biz yuqorida aytgandek, demak 12 barmoq ichakdagi yaralar yoki 12 barmoq ichakdagi yallanishni davolashimiz kerak. Natijada o't qopini vazifasi tiklanadi, haydash funksiyasi va tizzadagi og'riqlar ketishi mumkin. Endi 12 barmoq ichakdagi yallanishni ketkazish uchun demak bizga ma'lumki, fanda demak 3 komponentli va 4 komponentli davolash mexanizmi bor. Ya'ni 3 komponentli davolash mexanizmi vodorod pompa ingibitor, buni yarqin vakili omeprazol va 2 xil antibiotik amoksisilin, metronidazol tabletkalari yordamida, agar Helicobacter pylori degan infeksiya mavjud bo'ladigan bo'lsa, unda denol tabletkalar yordamida 12 barmoq ichakdagi yalinish jarayoni davolanadi. Demak, agar hech qanday organik o'zgarish aniqlanmadi, lekin tizzada og'riq kelib chiqyapti. Demak, diafragmaning funksiyasi buzilgan, diafragma harakati buzilgan. Demak, buni qanday davolashimiz kerak bo'ladi? Diafragma harakati diafragmal nervning ma'lum bir sohada qisilishi hisobiga kelib chiqadi. Demak, bu nerv bizga ma'lumki, bo'yin sohasi 3-4 bo'yin umurtqasidan chiqadi, narvosmon mushaklar orqali o'tadi, ko'krak qafasi va diafragma o'zida keladi. Demak, ushbu nervning diafragmaning o'zida yoki ko'krak qafasi yoki bo'lmasa bo'yin sohasida qisilishi diafragma harakati buzilishiga, o't qopi funksiyasi buzilishiga va tizzada og'riq kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Uni funksiyasini tiklashimiz uchun biz diafragma harakatini tiklashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun biz remey yordamida aynan shu diafragma sohasini, ko'krak qafasimizni qisishimiz kerak bo'ladi. Remey yordamida qattiqroq qisasiz, ya'ni qovurg'alarni pastki qismidan ko'krak qafasi qisiladi va chuqur nafas olib chiqarasiz. Chuqur nafas olib chiqarganimizda aynan diafragma sohasi bo'shashadi, o't qopi harakati tiklanadi va tizzadagi og'riqlar ketadi. Demak, agar diafragma nerv aynan shu sohada qisilgan bo'lsa, ko'krak qorin diafragma sohasi qisilgan bo'lsa, xuddi shu ish qilinadi. Agar diafragma nervimiz ko'krak qafasi qisilgan bo'lsa, unda ko'krak qafasiga urib chiqish kerak bo'ladi. Buning uchun chuqur nafas olinadi, nafas olib ushlab turiladi va ko'krak qafasiga urib chiqiladi. Shu holda ko'krak qafasida qisilgan diafragma nerv bo'shashadi va tizzadagi og'riqlar ketadi. Agar diafragma nerv bo'yin sohasidagi, ya'ni narvosmon mushaklar orasidan o'tadi deb aytib o'tdik, bo'yin sohasi qisiladigan bo'lsa, demak aynan narvosmon mushaklar plevra gumbaz diafragmasini hosil qiladi. Biz plevra gumbaz diafragmasi bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun qo'l yelka qatori ko'tariladi, bo'yin qarama-qarshi tomonga egib, bo'yinni ikkita barmog'imizni ana shu plevra gumbaz diafragma sohasiga kirgizishimiz kerak bo'ladi. Bu diafragma umra suyagi va trapetsiyasma mushak orasida chuqurcha joylashgan. Shu sohaga barmoq kiritiladi va bemor chuqur nafas olib chiqarish so'raladi. Har chuqur nafas olib chiqargan sari ushbu barmoqlarimizni shu chuqurchaga borgan sari